Siz yapın. Çakkan çakkan kamerleyin. Hazır mı çok rakip koledi? Şunarlı mı? İyi. Yaşımsız dırsız. Tınçlı mı? Brandasınız ne yapsın? Zuhrapa degeni kim? Zuhrapa? Ha, idişi uçumuz. İş bilen çıkıp gitgendiler. Geçerak kaytadılar. Ule, bu yerde ançadan beri işleydiler mi? 15 yıldan beri işleydiler. Ular bizni en yakşı işçilerimizden. Tınçlı mı ozu? İşteme. Alo. Tohra ki, keçki avukat ki kelesi mi bugün? Nima buyuruyor? Dilsöz, bugün vaktim yok. Başka kunga kaldırayli. Tohra ki, bugün çarşamba. Çarşamba? Hayır. İsimden çıktı. Her çarşamba o şehirde avukatlanardı ki. Bu zarur. Bugün ilacım yok, işim var. Ne mi? Şunca zarur mu o şey iş? Ananamızı buzadigen derecede zarur mu? Zarur bulmasa işim var diyemedim. Keçere sen, başka kum yok aldıramaz. Alo ayı. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam kızım. Ayı, bugün uygunsal keçirip boraman. Nega? Tinchlikmi? Bir joyga o'tmoqchi edik. O'tmoqchi edik? Kim bilan? Shu boshlig'imiz bilan. Boshlig'ing bilan? Ha, ko'rgazma bor ekan. Shunga birga boraylik deyapti. Mayli. Ko'p kech qolma. Rahmat, ayı. Ertaroq boraman. Oyi, siz faqat dorilaringizni ichib oling. Esingizdan chiqmasin. Allaqachon ichdim, qizim. Xo'p, oyi, zerikmasdan o'tiring. Xo'p, qizim. Tushundim. Xo'p, unda yaxshi ishlang. Kerekmiz. Alo, Nasiba. Qayerdasan? Bo'ldi, boraman, bugun ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi. Biror nima buyurdimi? Yo'q. Hiç narsa buyurmadı be. Bugün gelişerken mi? Bilmadım. Menimce gelişmesi gerek. Bu dişi zıkılayım. Kombala.
Siz ovora qilib qo'ymadingmi? Yo'q, nega unaqa deysiz? Borganingizga afsus qilmaysiz. Ha, men ham ko'rgazmaga bormaganimga ancha bo'lgan. Unda yaxshi. Ko'rgazmalar jonadir. Meni tushunganingiz uchun rahmat. Sizga rahmat. Qanday yo'ldamiz, dadam bo'lmasin. Havo turuni, kerakmi? Buni shu holicha tashab bo'lmaydi. Buni chorasini topishim kerak. Bu qizni o'zim dumini tugaman. Yoqdimi? Bilmasam, fikr ko'proqmi deyman. To'g'ri. Fikr ustunlik qilyapti. Bilasanmi? Buni rassom atay qilganga o'xshaydi. Qara, har bir suratida bizga nimadir aytmoqchi bo'lyapti. Menga yoqdi. Rassomni yoshini ichidi. Nega so'rayapsan? Bu suratlarda rassomni yolg'izligi bilinyapti. Xuddi butun dunyoni tashvishi uni zimmasida turgandek. Yoshi hali 30ga ham chiqmagan. Nargizalda esa ustozning rasmlari qo'yilgan. Ustozning yoshi adashmasam 60dan oshgan. Baribir kelib turishim kerak ekan bu yerga. To'g'ri. Dizaynerlik bilan tasviriy san'at o'zi bir soha. Faqat biri amaliy talablarga bo'ysunadi. İkincisi bo'lsa, rasmning tasavvuriga. Yur, daryodagi rasmlarni tomosha qilamiz. Ketdik. Rasm uchun asarlar gapiradi. Qara, anglayapsan. Ko'nglimdagini aytding. Qalbimizni ko'rgandagi his qilib chizgan. Mana shunaqa. Yur rassom bilan tanishamiz. Buni qarang. Bu yerda o'zimni juda ham baxtiyor his qilaman. Ha. Mana bu suratni qarang. Mana bumi? Ha. Juda ham rang bor. Siz bor ekansiz. Kimga gapiryapsan, Dilso'z? Uzr, men hozir bir joyga o'tib kelishim kerak. Esimga tushib qoldi. Rassom bilan keyin tanishamiz, bo'ptimi? Dilso'z qayoqqa?
yaramaz. Hal kursat koyamazım ki. Nerede tomanlık oramız mı? Mana bu suratga nima deysiz? Ranglar uyg'unligi juda chiroyli tanlangan. Ayniqsa tepa qismi menga yoqdi. Ha, nimasini aytasiz? Yuring, nargi suratlarga ham ko'ramiz. Surat yoktu mu? Yomon emas şekilli. Şekilli? Tikilib qolganingizga qaraganda surat yoktu deb o'yladim. Ha, bilasizmi? Bu yerda dadam chizgan suratlarni ko'rgazmasi bo'lgandi. O'sha esimga tushib ketdi. Ha, dadangizning suratlarini bir ko'rsam bo'larkan. Uydami? Yo'q. Oyim bir ikkita suratlardan tashqari qolganini muzeyga berib yuborganlar. Unda muzeyga borib ko'rish kerak ekanda. Men bu kartinalarimni dalada, qishloq kezib, urinib-surinib qiynalib ko'rdim. Zarodan ko'paygani sezildi. To'g'ri aytibsiz. Shunaqa. To'g'ri, albatta. Uzr, odamlarga bir daqiqa, maylimi? Gaplashib turinglar. Men hozir. Aytganingizdek, bugun odam ko'p. Mayli, sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, albatta boramiz. Bahor, senmisan? Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Katta qiz bo'lib qopsan. Uzr, sizni tanimadim. Men dadayni kursdoshi bo'laman. Biz birga o'qiganmiz. Sen u paytda kichkina eding. Yesla olmasligin tabii. Dadayni ko'rgazmasda ko'rgandim seni. Ona yaxshimi? Ha, yaxshilar, rahmat. Ha, bu yigit kim? Kuyovmi? Yo'q, hamkasbim. Birga ishlaymiz. Ha, yaxshi. Azamat Sattor, Tohir. Xursandman. Tohir aka ham surat chizishga juda qiziqadilar. Shunaqami? Suratlar yoqdimi sizlarga? Ha, albatta. Bu meni bir shogirdimni suratlari. Hozir u televideniyaga intervyu beryapti. Ha, aytganday, Bahor. Yur, senga bir suratni ko'rsataman. Mayli. Tanidingmi? Ha, axir bu oyim bilan dadam-ku. Ularni muhabbati afsona bo'lgan bir paytlar. Bu suratni men sen tug'ilmasdan oldin chizgan. Birinchi marta ko'rgazmaga qo'ydim. Onang aytganmi yo'qmi bilmadim. Dadang onangni qishloqqa rasm chizgani borganida anor sotib o'tirganini ko'rib qolgan. Men buni bilmas ekanman. Onang unashtirilgan bo'lgan. Lekin bu dadangni to'xtata olmagan. Dadang o'zi tutgan joyini qo'yib olmasdi. To'yini to'xtatib, onaga uylangan. Rassomlarning orasida uni muhabbati doston bo'lib ketdi. Rostdanmi? Ha. Dadang o'zi mehribonlik uyida katta bo'lgan edi. Bobong qizini bermoqchi emasdi. Shundan keyin
Kichkina davrada to'yini o'zimiz qilib berganmiz. Juda ham chiroyli bilak uzuk ekan. Hozir onamda bunaqasi yo'q. Yo'q, bu dadangni mamosidan qolgan istalik. Ha. Dadang mehribonlik uyidan chiqqandan so'ng momoyni topgan. O'shanda mamosi unga kelinimga taqasan deb vasiyat qilib ketgan ekan. Qadimgi bilak uzuk bu. Uni oying hamisha taqib yurardi. Yur, seni do'stlar, dadangni kursdoshlar bilan tanishtir. Yaxshi. Qani, ketdik. Yapsan. Hoş vaxt bol. Yaxşı oturubsan mı? Rahmat. Şunda o aniq Zuhra'nın kızı ekan mı? Men onu gördüm. O o'sha ayolida. Sen sadaqa bergan. Şirin, men sadaqa bermadim. Shunchaki ko'nglimdan chiqarib berdim. Nima farqi bor? Ko'nglingdan chiqarib berganingdan keyin sadaqada? Bundan chiqdi qizi eringni sohasida o'qigan ekanda. Buni bilmas ekanman. Juda ham tirishqoq qiz deb eshitganman. Ta'til paytlari pul ishlash uchun idish yuvuvchi bo'lib ham ishlardi. Ufakta biron ortiqcha gap eshitganim yo'q. Balki sen yanglishayotgandirsan. Ha, Umida o'sha yerda ishlaydi-ku, o'zi aytdi. Umida bunaqa narsalarga usta. Lekin sen podadan oldin chang chiqarma. Ana Dilso'z keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldin so'z biz bilan o'tir. Yaxshi o'tiringlar, men ishim bor. Dilso'z? Nima jin urdi bu qizni? Demak, qizing ham nimandir eshitgan. Shuning uchun shunaqa qilyapti. Eshitgan deysam? Nima, Umida unga ham aytganmi? Bilmadim. Bu qizingni muomalasiga qaraganda shunaqa o'xshaydi. Shunday bo'lganda ham bu qilg'i ortiqcha. Men hozir aqlni kiritib qo'yaman. O'tir. O'z holiga qo'y, o'tir. Bu gaplardan eringni xabari bormi? Ering ishga olgan-ku, balki bilar. Bilib shunday qilgandir. Agar shunday bo'lsa ham, men baribir u qizni kelin qilmayman. Nima, eringning gapidan qaytara olasanmi? Seni
Abbos akaniye. Qo'y sen-chi. Shu paytgacha gapimni o'tkazmagan bo'lsam, endi o'tkazaman. Endi qo'rqadigan narsam qolmadi. Erini ko'ndirarsam. Lekin Tohirni unda ko'ngli bo'lsa-chi? Buni oqibatini o'ylayapsanmi? Buni ko'ngil deb qo'yibdi. Ko'ngil deb bir qizimdan ayrildim. Nima, esingdan chiqdimi? Nazokatam ko'ngil deb meni kuydirib ketdi. O'z vaqtida oldini ola olmaganim uchun hozirgacha qiynalaman. Men boshqa qiynalishni xohlamayman. Ana, Nafisa. Men topganga tegib kam bo'lgani yo'q. Tohira men aytgan qizga uylanadi. Ko'ngil emas. Ona tanlaydi bunaqa payt. Shirin, o'g'lingga qanday muomala qilsang qilaver. Bu sening ishing. Lekin bunga qizim bilan meni aralashtirma. Rajab akadan gap eshitishni istamayman. Qolaversa qizim ko'chada qolgani yo'q. O'g'ling bo'lmasa boshqasi. Tushundingmi? Shunaqa deyishingni bilardim. Shuning uchun ham men endi hech narsadan qaytmayman. Dil so'zni kelin qilmaguncha tinchimayman. Qayoqqa? Ovqat tayyor bo'lib qoldi. Rahmat. O'tir. Tomog'imdan hech narsa o'tmaydi. Yaxshi bo'l. Bahor, bilasanmi, kecha dadam oyimga zo'r tufli sovg'a qildilar. Oyim rosa xursand bo'ldilar. Meni ham xuddi shunaqa tufli kiygim keldi. Yo'q, shunaqangi chiroylimi? Ha, ko'rasanmi? Ko'rsatingmi? Ha, ko'rsat. Hozir olib kelaman. Rosa chiroyli, ha? Oyimga juda ham yarashdi. Bilasanmi, oyim birdan yaxshi oy bo'lib qoldilar. Ming yillik charchog'im chiqdi, rahmat dadasi dedilar. Bu qancha turadi? Bilmadim, qimmat tursa kerak. Voy, rosa chiroyli ekan. Men ham oyimga berardim pulim bo'lsa. Bahor, nega banka ko'tarib yuribsan? Banka emas, tangalar. Men dadamni o'rniga oyimga sovg'a olaman. Sovg'a olasan? Ha. Dilbar, shu bu tufliga yetarmikan? Ye, nima deyapsan? Sifatlisi rosa qimmat. Bunaqa tufli olish uchun tangalardan bir sumka yig'ishing kerak. Hali ko'p pul yig'ishim kerak ekanda. Ha. Xafa bo'lma, hali albatta olasan. Thank you.
O'shanda pulim yetmaganidan rosa xo'rligim kelgan. Keyin oyim bergan tangalarni yana yig'i boshladim. O'shanda oyimga sovg'a olish uchun ochlikka ham tayyor edim. Oyim bergan pulga hech nima olmasdan faqat yig'ardim. Vaqt o'tib qarasam, bankim to'lib qopti. Ana o'shanda pulni yig'sa ko'payishini sezganman. U pulga oyimni tug'ilgan kuniga tufli sovg'a qilganman. Oyizga juda chiroyli yarashadi. Mana ikki chiqdi. Rahmat. Kassaga boravering. Xo'p. Assalomu alaykum, mamaki. Va alaykum assalom, qizim. Mana shuni olaman. Xo'p, chiroyli tufli tanlabsan. Mana pul. Voy, voy. Buni sanab chiqish uchun qancha vaqt kerak? Bor yerroq pul olib kel. Jonam aka, bugun oyimning tug'ilgan kuni. Shu tuflini olmoqchiman, boshqa pulim yo'q. Ha, bo'pti, ko'ndirding. O'ke qo'y. Amaki, kalkulyatorga urmang, menga aytib turing. Qancha bo'lganini aytib turaman. Aytib turasan? Nima? Shuncha hisobni yodingda saqlay olasanmi? Ha. Masalan, birinchi sanaganingiz 2050 bo'ldi. Ikkinchisi 5000 bo'ldi. Uchinchisi 4600 bo'ldi. Hammasini qo'shsa 11650 bo'ldi. Yaxshi. Qani, unda men sanab ketaman, sen hisoblayver, xo'p? Xo'p. Kimi 700 bo'ldi. 3700 bo'ldi. 800 bo'ldi. 10-siga sovg'a olmoqchiga o'xshaydi. 5300 bo'ldi. O'zi yig'gan bo'lsa kerak. 2000 juda qobiliyatli qiz ekan. 4700 bo'ldi. Birpasda hisoblab qo'ydi-ya. Bunaqalarni wunderkind deyishadi. Havasim keldi. 2800 bo'ldi. Qizaloq, dadangdan 20 pul olmabsan-da? 4500 bo'ldi. Bizni shuncha kuttirib qo'ymasding. Dadam yo'q amaki. O'lib qolganlar.
Şunu aytmaysan mı? Tuflini olib sovg'a qilganimda oyim yig'lab yuborganlar. Yig'lab turib meni qo'yganlar. Nega bunday qilding? Ovqatdan qisib kasal orttirib olsang, men nima qilaman? Endi bunday qilmagin, deb yig'laganlar. Oyim mendan ham xursand, ham xafa bo'lganlar. Men baribir ham oyim bergan pullarni bankaga yig'averardim. Shunday qilib, oyimga ko'p marta dadamni o'rniga sovg'a olganman. Bilasizmi, o'sha banka meni birinchi bankim edi. Balkim bankda ishlash istagi o'shanda uyg'ongandir. Mana shunaqa. Endi navbat sizniki. Men bunday ta'sirli qilib hikoya qila olmayman. To'g'risini aytsam, sizga ham, oyingizga ham havasim kelyapti. Nega? Bilasizmi? Hozir sezib qoldim. Men hisob-kitob bilan o'smaganman. Yeganim oldimda, yemaganim ortimda. Ularni qanday kelayotganini ham bilmaganman. Tiyinlab pul yig'maganman. Bunga hojat bo'lmagan. Siz esa hisob-kitob bilan bir so'mni 10 marta o'ylab sarflashga majbur bo'lgan sharoitda o'sgansiz. Shuning uchun ham hisob-kitobni tushunasiz. Men esa tushunmayman. Chunki ehtiyoj bo'lmagan. Xo'sh, tasviriy san'atga qanday qiziqib qolgansiz? Bunday iqtidor ham aslida ehtiyojdan tug'iladi.